Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli, barakotli bo'lsin deb, bugun hafta kuniga dushanba, 21 mart 2025-yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstilda oldin o'zimizni xonadondan, hurmatli obunachilar, puli arzon qo'zi so'raganlarga puli o'tayam arzon qo'zilarimiz kelgan. Ikki partiya, birinchi partiya sog'liq, ikkinchi partiya qo'chqorlar chiqaramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, videolarimizga yoqsa like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Qani bo'lmasa, sizlarni ko'p kuttirmay, holat video syomkalarimizni boshladik. Do'stlar, hozirda ko'rib turgan qo'zilaring 3 oylikdan 2,5 oy, 3 oylik плюс-минус. To'g'risi, baland 3 oylik, pasti 2,5 oylik. 5 kun 10 kun farq qilgan xolos. Tavsiya qilib qolamiz, o'zimizni местный qo'zilar, quloqlari butun, o'zimizni O'zbekistonda tug'ilgan qo'zilar, akalar, hammasi sog'lom, beshovi ham sog'liq. Qo'y qilaman, ko'paytiraman degan obunachilarimizga juda zo'r varianti. Inshaalloh puli yengil, akalar. Xo'p, buni endi video cho'zmaymiz. Ming gapni ming maqtaganimizda eng qizig'i narxida bo'ladi. Narxini beshovini bir joyga olganga 1 million 650 ming so'mdan beramiz. Xo'p, tanlab olganga 1 million 600 ming so'mdan 1 million 800 gacha donaga. Endi оптом ni kelgan, оптом ga, akalar, 1 million 650 ming so'mdan. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Do'stlar, mana bitta ikkita olganga hali aytib o'tib ketaylik, sotilaveradi. 1 million 600 dan mana bir dona bor. Bu to'rovini olganga 1 million 750 dan. Agar ikkita zo'rni olganga 1 million 800. Endi оптом olgan albatta yutadi. Ozgina foyda qo'yib, оптом ga mana, akalar, kelishiga qarab, ketishiga qarab sotaveramiz. Mana, hurmatli obunachilar, sizlar vaqtlarini hurmat qilgan holatda videoda ko'p gapirmasdan, mana talablarga binoan, istak va talablarga binoan indallosiga gapni o'tib qo'yardik. 1 million 650 ming so'mdan. Xo'p, yedi ishtisiga bir hafta garantiya bor, oxirgi o'rgangan, hammasi sog'lom, nimani bo'lsa yeydi. Hozirda bizda somon, silos yeyapti bu qo'zilarimiz, akalar. Пух degani somonni olib, пух bilan sho'rxana oxirgi sorti bilan silosni aralashtirib beryapti. Eng oxirgi, eng arzon yemlardan. Qadrdonlar, tavsiya qilib qo'yaman, bo'lmasa bular keyin kirgizib, keyingi partiya qo'yib olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda Edilboy, Hisori, Arashan so'raganlarga mana inshaalloh 7 dona, 7 ham qo'chqor. 4 oylik плюс, xudo xohlasa 4 oylik плюс ga olaverasizlar. 5 oylikka borib bormay 4 oylikda oshgan qo'zilarimiz. 5 ham qo'chqor, eng qiziq joyi bori, bularni 5 ham quloqlari butun, do'stlar. Pastki raqamga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bular hammasi Qirg'izistondan kelgan qo'yni bolalari. Bu qoralar ham shu yerdan kelgan qo'yni bolalari. Bir partiya. Bir xora Qirg'izistondan ena qo'ylarni o'zini olib kelib, bo'g'ozlikda olib kelingan qo'yni bolalari, enalarni ko'rsalar, bu qo'ylar juda ham katta qo'yni bolalari. Haqiqiy zotagan deysizlar, akalar, mana. Tavsiya qilib qolaman, xudo xohlasa urug'liqqa qo'zi qo'chqor so'raganlar, urug'liqqa bo'ladiganlarni qo'zilar uzunligini qaranglar, akalar. Qiziqqanlarga tavsiya qilib qolaveramiz. 4 oylik плюс, 7 ham qo'chqor. Quloqlari ham uzun uzun, mana shalpon qulog'idan, hurmatli obunachilar. Xo'p, bularni ham endi videoni cho'zmaymiz. Ming gapirib, ming maqtaganimizda eng qizig'i narxida bo'ladi. Bularni оптом iga 3 million, 3 million 200 demaymiz. Оптом iga 2 million 800 ming so'mdan yana ozginadan xayri bor, akalar. 2 million 800 ming so'mdan. Bunaqa narxlar haddan bo'lmaydi. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz kelishilgan holatda bor. Tanlab olganga 200 ming so'm плюс-минус. Ikkita o'zimiz tanlab chiqarib beramiz 2,5 million so'mdan. Ikki dona bor xolos. Ikki dona chiqarib beramiz. Tanlov oldin olganga 3 million so'm. Qiziqqanlarga pastda raqamlar qoldiramiz. Manzilimiz yana bir marta eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstilda oldin o'zimizni xonadonda syomka qildik. Bu qo'ylarimiz yeb ichishlariga bir hafta davomida garantiyalari bor. Xo'p. Qadrdonlar, shuningdek videolarimiz ham tugadi. Sizlar bilan Abdulloh Uskanov, Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.